o'ninchi <unan> sir ishonch quvvati yigit ro'yxatdagi oxirgi kishi bilan uchrashishga muyassar bo'lgunga qadar bir hafta o'tdi shu vaqt davomida bilganlarini baholashga va amalda qo'llashga imkoniyati bo'ldi u baxtga erishishni o'zining asosiy maqsadi qilib oldi va har qanday og'ir vaziyatda uning ijobiy tomonlarini izlab topishga intildi bundan tashqari u muntazam ravishda jismoniy mashg'ulotlar bilan shug'ullandi to'g'ri ovqatlanishga rioya qilgan holda o'z tanasi quvvatidan foydalana boshladi ishxonadagi kechayotgan lahzadagi hayot siri ayniqsa foydali ekanini ma'lum bo'ldi yigit ko'proq ish qilishga ulgurayotgani tartibliroq ishlayotgani va kamroq zo'riqish hamda betinimlik sezayotganini payqadi hatto uning rahbari ham yigitning mehnat qobiliyatidagi o'zgarishlarni ko'rsatib o'tdi va uning jonbozliklarini maqtadi yigit har kuni o'zi haqidagi tasavvurlarni ko'tarishga yordamlashuvchi ruhlantiruvchi tasdiqlarni takrorlardi shuningdek har tong o'ziga beshta ruhlantiradigan savol berardi shu tufayli o'zini bardam va yangi kun sinovlari bilan uchrashishga tayyorligini sezayotganini bilib qoldi u tebranma kursi uslubini sinab ko'rib o'z oldiga hayotiy va qisqa muddatli maqsadlarni qo'ydi ularni yon daftarchasiga yozib olib miyasida muhrlanishi uchun har kuni uch bor qayta qayta o'qidi u darhaqiqat biror narsani xohlayotgani va unga intilayotganini -e bilgan chog'ida vujudiga quvvat va g'ayrat shiddatli oqib kirayotganini his etishini payqadi bundan tashqari yigit o'ziga nisbatan kamroq jiddiyat bilan qaraydigan va har bir sodir bo'layotgan hodisada ayniqsa stressli vaziyatlarda qaysidir kulgili tomonini ataylab qidirib topadigan bo'ldi shuningdek u har bir kishiga nisbatan xuddi uni hech qachon qaytib ko'rmaydigandek munosabatda bo'lish to'g'risida ham unutmadi va natijada odamlar ham endi unga e'tibor bilan munosabatda bo'layotganliklariga ishonch hosil qildi o'z atrofidagilar do'stlari qarindoshlari yoki ishxonadagi hamkasblariga ularni qanchalik qadrlashini aytish imkonini qo'ldan chiqarmadi yigit payqagan asosiy o'zgarishlardan biri o'zgalarga yordam berish va boshqalar bilan nimanidir baham ko'rish uslubini izlash chog'ida insonlarga baxt va shodlik hadya etayotgani shu paytda o'zi ham baxtiyor va shod bo'layotgani edi agar u kimgadir tabassum bilan boqsa albatta o'zida yoqimli hislar uyg'otayotganini kashf etdi o'zgalarga hech bo'lmasa ozgina bo'lsada kayfiyatini ko'tarishga yordamlashayotgan hissiyot juda ajoyib edi yigit bugun dilini og'ritgan barchani kechirishga harakat qilish odatini ishlab chiqdi va buni har bir kun nihoyasida takrorladi natijada u endi hech qachon birovdan xafa bo'lib yoki dili og'rib uxlashga yotmaydigan bo'ldi u qachon bo'lmasin avvallari o'zini bundanda g'ayratliroq bardamroq va baxtliroq sezganiga hech shubhasi yo'q edi endi u haqiqiy baxt sirlari rostdan ham harakatdaligiga zarracha shubha qilmasdi u qachon bo'lmasin o'zini bundanda g'ayratliroq bardamroq va baxtliroq sezganiga hech shubhasi yo'q edi endi u haqiqiy baxt sirlari rostdan ham harakatdaligiga zarracha shubha qilmasdi ro'yxatdagi bu oxirgi odam egallagan bilimlarimga yana nima qo'shishi mumkin fol ochardi u jun henderson xonim shahardan bir necha chaqirim shimol tomonda uncha katta bo'lmagan xonadonda yashardi bu 40 yoshdan oshgan ko'rkam jussasi ixcham tilla va jigarrang sochlari yelkasiga tushgan yashil ko'zli ayol edi demak siz ham qariya bilan uchrashibsiz-da, dedi henderson xonim yigitga ha u bir necha hafta ilgari mashinam buzilib qolgan chog'da paydo bo'lgandi mo'jizalar aynan siz hech qachon kutmagan chog'ingizda sodir bo'lishi juda hayratlanarli to'g'rimi o'ylashimcha shunday javob berdi yigit buni soat o'n bir tamoyili deb nomlaydilar bu haqda eshitmaganmisiz yo'q dedi yigit boshini chayqab bilasizmi tunda eng sovuq vaqt zulmat tong oldidan bo'ladi xuddi shu tarzda hammasi butunlay g'amgin va umidsiz ko'ringanida aynan biz yaxshi tomonga eng jiddiy o'zgarishlarni boshdan kechiramiz aynan shu topda sehrli nimadir ro'y beradi keksa xitoylik ham doimo ana shunday o'n birinchi soatda paydo bo'ladi gapingizda jon borga o'xshaydi dedi yigit men qariya bilan uchrashganimda g'oyatda baxtsiz edim dedi henderson xonim nima uchun so'radi yigit bir oy avval onamdan ayrilgandim hammasi kechagidek yodimda Kechiras dedi u Hech qisi yo'q hammasi joyda. o'shanda 20 yoshlarda edim va universitetga kirish imtihonlarini topshirdim dahshatli iztirobda edim onamning salomatligi juda ko'p chekishiga qaramasdan a'lo darajada edi lekin sigaretlar o'z ta'sirini ko'rsatmasdan qolmadi u ta'til chog'ida yurak xuruji sabab to'satdan vafot etdi bir kuni xonadonimiz ayvonida onam haqida o'ylab yolg'iz o'zim o'tirgandim u yerda qancha uzoq o'tirganimni bilmaymanu qaysidir fursatda yolg'iz emasligimni sezib qoldim qo'shni xonadon ayvonida keksa xitoylik turardi nigohlarimiz uchrashdi va u tabassum bilan salom dedi biz gapga -gə tushib ketdik bu g'alati edi uni avvallari hech ko'rmagan bo'lsam ham o'zimni juda ko'pdan beri biladigandek his qilardim yigit chol bilan tanishganidan so'ng 5 daqiqa o'tishi bilanoq o'z hayotining eng shaxsiy tafsilotlarini muhokama etganini xotirladi chol donishmand muloyim edi dedi handerson xonim u qandaydir musibatim borligini tushunayotgandek tuyulardi eng ajablanarlisi uning o'zi o'lim haqida gap ochdi aytdiki uning mamlakatida o'lim g'am chekish uchun emas bayram qilishga sabab hisoblanarkan suygan odamingizdan ayrilish va uni boshqa hech qachon ko'rolmaslikni qay tarzda bayram qilish mumkin hayron bo'lib so'radi yigit unga xuddi shunday savol berdim dedi handerson xonim va qariya baxtning oltin qoidasini menga tushuntirdi o ha u haqda menga ham aytgandi dedi yigit ishonchlar va kayfiyat tashqi sharoitlar bilan emas bizning hissiyotlarimiz bilan belgilanadi to'ppa to'g'ri dedi jilmayib handerson xonim cholning aytishicha bu dunyodagi qisqa hayotimiz faqat maktab sifatida xizmat qiladi va ta'limni tugatgandan so'ng uni tark etamiz inson o'lganidan keyin uning ruhi o'z sayohatini davom ettiradi garchi tana o'lsa da uning ruhi yashashni davom ettiradi va biz boshqa makon hamda zamonda suygan kishilarimiz bilan qayta uchrashamiz degan taassurotlar mavjud handerson xonim yigitdan uncha uzoqda bo'lmagan devorga osilgan taxtachani ko'rsatdi bu so'zlarni ilk bor mozorda 300 yuz yillik qabr ustida o'qigandim dedi u taxtachada shunday yozuv bitilgandi qadim bir rivoyat bor qayerdadir olis qirg'oqda g'am anduhlar chekinar nari do'stlar qayta uchrashgan chog'da agar o'lim so'nggi va yakunlovchi ayriliq deb hisoblansa qalb butkul bo'shab qoladi lekin odamlar bir birlaridan faqat vaqtinchalik ayrilishlari ruhlari yashayverishlariga ishonishsa bu kulfatni ancha yengillashtiradi hatto agar o'lim hali yakun emas deya hisoblansa da har qanday ayriliq baribir g'amginlik keltiradi shunday emasmi so'radi yigit ha hatto vaqtinchalik ayriliq ham alamli bo'lishi mumkin dedi handerson xonim ayrimlar marhumning ruhi o'z asl uyiga qaytishi va saboqning yuqoriroq darajasiga ko'tarilishi tufayli o'limni quvonchli hodisa hisoblaydi lekin qariya bilan o'sha kungi suhbat nafaqat g'amimga sabr bardoshli bo'lishga ko'maklashdi balki o'z qarashlarimni qayta ko'rib chiqishimga undadi qay tarzda so'radi yigit bilasizmi bunga ishonish qiyinrog'u lekin men doim nimalardandir tashvishlanardim dedi u o'n ikki yoshga kirganimdanoq qachon bo'lmasin o'lishimdan xavotirlanardim tasavvur qila olasizmi aytganlarim yoki qilganlarim endi bajaradigan harakatlarim haqida qaysi ishim to'g'ri bo'lgani va yana qaysi noto'g'ri ishlarga qo'l urishim hammasidan tashvishlanaverardim agar tashvish uchun bir asos bo'lmasa balki unga arziydigan narsani payqamay qoldimmi deb bezovtalanardim yigitga buni anglash uchun qiyin bo'lmadi kunning kattagina qismini haqdı, u qandaydir tashvish hissi bilan o'tkazardi goh biror ish muddatidan goh hisoblar haqida o'z sog'ligi to'g'risida bezovta bo'lar doim uncha to'g'ri bo'lmagan narsa topilardi o'sha yerda o'tirib chol bilan suhbatlashayotgan chog'imda davom etdi handerson xonim hamisha biz chekadigan tashvishlarning barchasi qanchalar ahamiyatsiz ekanini birdan angladim men uchun eng yaqin kishining o'limi qarshisidagi hisoblar qarzlar imtihonlar ish haqidagi bezovtalanishlar ularning hammasi mayda chuydalarga aylandi keksa xitoylik bilan uchrashuv chinakam haqiqiy bahs sirlari bilan tanishishimga imkon berdi va chin dildan aytamanki bu sirlar hayotimni o'zgartirib yubordi men o'z baxtim yoki baxtsizligimning ijodkori o'zim ekanimni hech qachon o'ylamagandim masalan o'z munosabatlarim va o'z ishonchlarimning naqadar muhimligini tana hissiyotlarga qanday ta'sir ko'rsatishi haqida o'zing to'g'ringdagi ijobiy tasavvurlar kuchi haqida maqsadlar va hazil mutoyiba hislarining zarurligi to'g'risida bilib oldim har bir kunning qadriga yetishni va kechayotgan lahzada yashashni o'rgandim nazarimda hammasidan o'zlashtirishim muhimroq bo'lgan va hayotimga eng kuchli ta'sir ko'rsatgan bir sir bor edi bu sir ishonch quvvati edi ishonch qaytalab so'radi yigit baxtga ishonchning qanday aloqasi bor barchamiz nimagadir ishonchimiz zarur nafaqat baxt uchun shunchaki yashash uchun javob berdi handerson xonim misol keltirishga ijozat eting mashinangiz bormi bor unda doim bexavotir yurish mumkinligiga ishonasizmi bir oy ilgari texnik ko'rikdan o'tgan nimaga mexanik hammasini sinchiklab tekshirgan deb hisoblaysiz e albatta balki aniq ishonaman deyolmayman lekin demak siz o'sha mexanikka ishonasiz yaxshi mashinani haydab ketayotganingizda nima uchun avariyaga uchramayman deb o'ylaysiz men ehtiyot bo'lib haydayman javob berdi yigit demak mashina hayday bilishingizga ishonasiz lekin axir yo'lda bunchalik ehtiyotkorlik bilan haydamaydigan boshqa haydovchilar ham borku to'g'rimi bo'lishi mumkin tan oldi yigit lekin nazarimda ularning ko'pchiligi yetarli darajada diqqat e'tiborlidir demak siz avtomobil rolida o'tirgan boshqa kishilarga ham ishonasiz endi siz mashina haydash uchun endi siz mashina haydash uchun uni yasagan va texnik xizmat ko'rsatgan kishilarga o'zingiz va boshqa haydovchilarga ishonish kerakligini tushunasiz agar tinimsiz qo'rquv va bezovtalikda yashamasangiz umr kechirishingizga qancha ishonch zarur bo'lishini hatto tasavvur etish qiyin endi tushunaman dedi yigit lekin bizga hammasidan ko'ra ko'proq zarur bo'lgan bir ishonch mavjud dedi handerson xonim bu xudoga oliy zotga yaratganga ishonchdir haqiqiy baxtning poydevori e'tiqod hisoblanadi ikki kishi o'ziga uy qurganini tasavvur qiling biri g'ishtdan ikkinchisi qumdan qurdi ob havo yaxshi bo'lib turganda har ikkisi baxtiyor lekin yomg'ir yog'ishi bilan qumdan qurilgan uy quladi e'tiqod uzoq qurilgan tosh uy misol u har qanday talofatlarni yengadi va hamma baxtsizliklarga umid matonat bag'ishlaydi ilyam jeyms yozgandi inson suyanadigan kuchlardan biri e'tiqoddir uning butunlay yo'qligi halokatni bildiradi mahatma magandi aytgandi e'tiqodim bo'lmaganda allaqachon aqlsiz bo'lib qolardim yaratganga iymon e'tiqodsiz hayot shubhalarga tashvishlarga notinchliklar va qo'rquvlarga to'la bo'ladi ruhshunoslik izlanishlari ko'rsatishicha kuchli diniy e'tiqodli kishilar ruhiy zo'riqish va stress bilan bog'liq iztiroblardan kamroq aziyat chekadilar va fojiali yo'qotishlarni osonlik bilan yengadilar ijozatingiz bilan bir narsa ko'rsatsam u javondan qandaydir kitobni oldi bu doktor karl yungning zamonaviy inson ruh izlab kitobi edi doktor yung nima yozganini tinglang dedi handerson xonim umrining yarmidan ko'prog'ini yashab qo'ygan ya'ni o'ttiz beshdan oshgan hamma bemorlarim orasida muammolarini oxir oqibatda hayotga diniy nazar izlash bilan bog'lamagan biror kishi bo'lmagan komil ishonch bilan aytish mumkinki bu kishilarning har biri har qanday davrning asl dinlari o'z ixlosmandlariga in'om etganlarini yo'qotganlari sababli dardga yo'liqqanlar va o'z diniy qarashlarini tiklolmagan biror kishini chinakamiga tuzatishga erishib bo'lmaydi nima haqida gapirayotganingizni anglab turibman dedi yigit lekin men bunga uncha ishonmayman henderson xonim bir lahzaga o'ylanib qoldi agar sizga fazoviy kema million yil mobaynida o'zidan o'zi yaralib qoldi unga zarur bo'lgan metal yog'och plastmassa parchalari va turli kimyoviy moddalar birlashib qoldi desam hoynahoy meni aqldan ozgan deb hisoblardingiz to'g'rimi ha ehtimol fazoviy kemalar mavjudligini bilasiz demak ularning yaratuvchisi ham bor to'g'rimi shunday tasdiqladi yigit inson tanasini o'rganar ekansiz fazoviy kemaga nisbatan g'oyat murakkab tuzilmani topasiz so'zini davom ettirdi handerson xonim masalan kolumbiya kemasi besh butun o'ndan ikki million alohida qismlardan iborat insonning faqat birgina ko'zi esa milliarddan ko'proq unsurlardan tashkil topgan olimlar inson vujudining tuzilishidan nihoyatda hayratlanishlari mumkin xolos bizning barcha texnik muvaffaqiyatlarimizga qaramasdan inson miyasi bilan taqqoslash mumkin bo'lgan bir narsani yaratish uchun emper state building hajmida kompyuter qurish talab etiladi tabiatda shunga o'xshash benihoya murakkab va aniq misollarni topish mumkin nega unda jahonda hali shunchalik ko'p g'am anduh mavjud bir necha kun ilgari g'oyatda baxtsizligingizni aytgandingiz javob berdi handerson xonim nima uchun endi hammasi o'zgarib qoldi chunki haqiqiy baxt sirlarini bilib oldim dedi yigit agar o'z baxtingizni yaratishga kuchingiz yetgan bo'lsa nima uchun kimlardir tashqaridan yordamga umid qilishi kerak tushunaman javob berdi yigit biz o'z baxtimiz uchun o'zimiz javobgarmiz albatta shu bois agar inson baxtsiz bo'lsa buning sababi uning shaxsiy fikrlari va harakatlarida yashiringan buning boshqa sababi yo'q men uchun bu haqiqiy baxt sirlarining eng ajoyib saboqlaridan biri seni baxtli yoki baxtsiz qila oladigan yagona mavjudot bor va bu mavjudot sen o'zingdir yigit bosh irg'adi ha o'ylaymanki bu rost gap oxir oh, oqibatda so'zida davom etdi handerson xonim e'tiqod bu barchamiz o'zimizda topishimiz zarur bo'lgan narsa lekin shunga qat'iy ishonchim e, komilki agar inson haqiqatni izlasa uni topadi vaqti vaqti bilan o'zimizni butunlay to'g'ri yo'ldan adashgan va yo'qotganday his etgan chog'imizda qalbimizni chertadigan nimadir sodir bo'ladi istasangiz buni kichik mo'jiza deb atash mumkin masalan so'radi yigit masalan keksa xitoylik bilan uchrashuvingiz yigit kechqurun uyquga yotishdan avval kun davomida yozganlarini takror o'qidi haqiqiy baxtning o'ninchi siri ishonch quvvati ishonch haqiqiy baxtning poydevori hisoblanadi ishonchsiz davomli baxt bo'lishi mumkin emas e'tiqod odamlarda ishonch uyg'otadi aqlni tinchlantiradi va qalbni shubha tashvish bezovtalik va qo'rquvdan xalos etadi